madaniyat va san'atga ta'sir ko'rsatadigan ushbu rasmni mutlaqo ko'rgan bo'lsangiz kerak. U 1893-yilda Norvegiyalik rassom Edvard Munch tomonidan yaratilgan. Rasmning nomi qichqiriq. Ya'ni inson chiqaradigan eng kuchli ovoz. Inson chiqarishi mumkin bo'lgan eng baland ovoz. Yaxshi, qandaydir bir narsaning chiqaradigan eng kuchli tovush qanday narsa acaba? Darhaqiqat bu rasm yaratilishidan 10 yil oldin 1883-yilda yashagan odamlar bunday ovozni eshitishgan. Tarixdagi eng baland ovoz. O'sha yili Krakatoa vulqoni portladi. U bir orolni butunlay vayron qildi. Ichidan tashlagan lava soatiga 100 km tezlikda osmonga 40 km balandlikda yetib bordi va 36 ming kishining hayotiga zomin bo'ldi. Ammo bu portlash nafaqat uning yaqin atrofiga, balki dunyoning uzoq olis qismlariga ham ta'sir qildi. Portlash paytida hosil bo'lgan tovush to'lqinlarining shiddatliligi shunchalik yuqori bo'lganki, dengizdan 64 km uzoqlikda ba'zi dengizchilarning quloq pardasi yorilib ketgan. Ovoz hatto 5000 km uzoqlikdagi Afrika qirg'oqlaridan ham eshitildi. Bu shunday uzoq masofaki, agar portlash Arktikada sodir bo'lganida, Yevropaning barcha shaharlarida, jumladan Istanbulda ham eshitilardi. Krakatoa vulqoni joylashgan joyda paydo bo'lgan tovush tovush ta'rifi chegarasiga yetgandi. Ovozning shiddati desibellardan ifodalanadi. Siz hatto mobil telefoningizga yuklab olishingiz mumkin bo'lgan bepul ilovalar yordamida atrofingizdagi tovushlarning shiddatligini o'lchashingiz mumkin. Masalan, men juda tinch muhitdaman desam ham bo'ladi. Agar hech tovush eshitilmasaydi 0 desibel bo'lgan ekan, shunaqa tovushsiz atrofda 20-30 desibelni shunday tinch muhitda o'lchashingiz mumkin. Pichirlagan nutq yoki yengil xo'rlama 30 desibel, uyingizda jim narsalar esa 40 desibel atrofida ovoz chiqaradi. Ya'ni tovush. Yomg'ir ovozi 50 desibel bo'lsa, biz odamlar jiddiy suhbatda 60 desibelni hosil qilamiz. 70 desibel quvvatga ega avtomobillar, albatta elektr bo'lmagan tovush manbalari, yuk mashinalar 80 desibel quvvatga ega. Bu darajadagi keyingi tovushlar odamlar uchun zararli hisoblanadi. Shuning uchun shovqinli joylarda va og'ir transportda uzoq vaqt qolish nafaqat psixologik, balki biologik jihatdan ham zararli. Bu desibel shkalasi chiziqli emas, logarifmikdir. Ya'ni 10 barobar ortganiga qaramang. Har 10 desibellik ortishda bir ovozni 2 barobar kuchlandi deb o'ylaymiz. Shuning uchun agar biz mashinada 10 desibel kamroq shovqin qilsak ham, biz uchun bu 2 barobar balandroq ko'rinadi. Bu shiddatlik darajasi muhim, chunki u bizga muloqot qilish imkonini beradi. Biz tovush deb aytadigan narsa asosan molekulalarning tebranishlari natijasidir. Men hozir siz bilan molekulalarning tebranish orqali muloqot qilyapman. Biror kishi bilan gaplashayotganda bu jarayonni yodda tuting. Sizning miyangizda fikr bor. U fikrni bosim to'lqinlariga aylantiradi. Sizning o'pkangiz havo yuboradi. Siz ovoz paychalaringizni tebratasiz va og'zingizni, tilingizni havo vujudingizni tark etarkan to'g'ri yo'l bilan harakatlantirasiz. Bularning barchasi sizning atrofingizdagi yuqori va past bosimli hududlarni yaratadi. Biz buni ko'ra olmaymiz, lekin to'lqinli dengizni tasavvur qiling. To'lqinlar Morze alifbosi kabi xabarni olib yuradi. Havodagi bu shifrlangan xabar to'lqinlar shaklida tarqalmoqda. Soatiga 1232 km tezlikda. Ha, bu tovushning havoda tarqalish tezligi va u eslab qolishi eng oson birliklardan biri. 1 2 3 4 soatiga 1234 km. Og'zingizdan atrofidagi havoga shu tezlikda tarqalgan tovush to'lqinlarining bir qismi do'stingizning qulog'iga yetib boradi va u yerda quloq pardasi tebranadi. Quloq pardasining tebranishlari 3ta kichik suyak orqali kichik suyuqlik kosasiga uzatiladi. Keyinchalik bu to'lqin ma'lumotlar elektrik impulslarga aylanadi va miyaga yuboriladi. Bularning barchasi soniyaning 8dan 1ida sodir bo'ladi. Biz bir-birimizni ma'lum shiddatlikdagi to'lqinlar yordamida tushunamiz. Agar biz gapirish o'rniga qichqiradigan bo'lsak, boshqa odamga tegmasdan jismonan zarar yetkazishimiz mumkin. Chunki biz 60 desibel o'rniga 100-110 desibel shovqin ishlab chiqarishimiz mumkin. Bu baland ovoz konsertlarda kuchayadi. Guinnessning rekordlar kitobiga ko'ra, Deep Purple dunyoning eng baland ovozli musiqa guruhidir.
1972-yilda Londonda bergan konsertida ular 117 desibel ovoz bilan 3 kishini hushidan ketishiga olib keldi. 2009-yilda Kanadada Kiss guruhi bergan konsertda u 136 desibelga yetib, nafaqat konsertga borganlarning, balki atrofdagi ko'plab odamlarning ham quloqini shikastlagan. Chunki 136 desibellik inson og'riq chegarasidan yuqori hisoblanadi. Bu reaktiv dvigatelning ovozi. Reaktiv dvigatellar haqida gapiradigan bo'lsak, nima uchun bunday basseynlar, ya'ni hovuzlar NASA'ning Florida uchish maydonchalarida qurilganligini bilasizmi? Chunki raketalar inson tomonidan yaratilgan eng shovqinli mashinalardan biridir. Uchirish vaqtida ular shunday baland ovozda shovqin chiqaradilarki, otishma oldidan bu hovuz bir necha soniya ichida suv bilan to'ldiriladi. Raketa dvigatellarni akustik to'lqinlar ta'sirida himoya qilish uchun, chunki o'sha paytda dvigatellar 160 desibeldan yuqori ovoz chiqaradi. Dunyodagi eng kuchli raketalardan biri bo'lgan Saturn 5 ni uchirish paytida 100 metr masofadan 170 desibel tovush shiddatligini o'lchandi. Krakatoa portlaganda 100 metrdan emas, ya'ni taxminan 160 km masofadan 170 desibel ovoz eshitilganligini taxmin qilinadi. O'sha kuni vulqondan 64 mil uzoqlikda suzib yurgan Norham qalasi deb nomlangan kema kapitani o'z jurnalida shunday deb yozgan edi. Portlashlar shunchalik kuchli ediki, mening ekipajimning yarmidan ko'pi quloq pardasi parchalanib ketdi. Menimcha, qiyomat kuni keldi. O'sha vulqon manbaidagi tovushning shiddatligi qanday ekanligi aniq noma'lum. Bu biz bilgan tovush ta'rifidan tashqariga chiqdi. Buning sababi shundaki, tovush to'lqinlari ko'p sonli molekulalarni o'z ichiga olgan, yuqori bosimli joylardan keyin nisbatan siyrak, past bosimli hududlardan iborat. Ammo ma'lum bir darajaga yetganingizda bu aniq 194 desibel past bosim zonalari butunlay bo'sh bo'lgan nuqta keladi. U yerda molekulalar yo'q, texnik jihatdan tovush bundan balandroq bo'lishi mumkin emas. Shovqin manbaida energiya ko'proq bo'lsa, havo molekulalari oldiga va orqaga harakat qilish o'rniga to'pdan itariladi va tovush to'lqini zarba to'lqiniga aylanadi. Krakatoa tomonidan yaratilgan bu zarba to'lqinlari o'sha kuni dunyoning 4 marta aylanib chiqdi. Manbada 310 desibel deb baholangan bu portlash hatto yuzlab kilometr uzoqlikda ham hozirgacha qilingan eng baland konsertlardan balandroq ovoz sifatida eshitildi. Tabiatning qichqirig'i. Insoniyat tarixidagi eng shiddatli tovushni yaratgan bu voqea vaqtida tirik odamlardan biri norvegiyalik rassom Edvard Munch edi. U dunyoning narigi chekkasidan Norvegiyada yasagan qichqiriq deb atagan bu rasmga voqeadan 10 yil o'tib qaraganimizda biz uni darrov inson qichqirig'i sifatida qabul qilamiz. Oldinda quloqlari tiqilib qolgan odam, ehtimol Krakatoadagi portlashdan qizarib ketgan, fondagi tovush to'lqinlaridan o'zini himoya qilishga urinayotgandir. Balki tabiat faryodiga quloq tutgan insoniyatning nima bo'layotganiga qarab baqirishdan boshqa chorasi bo'lmagandir.